Bo'lsang, rozi qilgin otangni, ko'ngli ketsa, so'yib bergin bo'tangni. Nima qilsang, rozi qilgin otangni, ko'ngli ketsa, so'yib bergin bo'tangni. Hech bildirma agar cheksang sitamni, otang davri yana bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Otang davri yana bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Parvarish aylagin mehriboningni, yig'lasa, kuydirar istig'foringni. Hech qachon ranjitma onajoningni, onang mehri yana bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Onang mehri yana bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Yigitga tog'a ham bir qo'rg'on bo'lar, tog'a rozi bo'lsa, iqboli kular. Tog'ali yigitdan dev ham jilg'alar, bunday suyanch yana bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Bunday suyanch yana bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Xolada enaning do'stlar isi bor, shu sabab xolani so'kmas esi bor. Kim uni xo'rlasa, elning qasdi bor, checha xolangdayin bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Checha xolangdayin bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Qidirib kelganda uying to'ladi, og'am deb bag'riga seni oladi. Qidirib kelganda uying to'ladi, og'am deb bag'riga seni oladi. Qanchalar mehribon, Xudo biladi, amma enangdayin bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Amma enangdayin bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Umringni Xudodan tilab turadi, farzandlaring ko'rsa, silab turadi. Kerak bo'lsa agar, jonin beradi, singlingday mehribon bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Singlingday mehribon bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Hech qachon ranjitma og'a joningni, mehribon, qadrdon aka joningni. Akangdan ayama shirin noningni, akangday mehribon bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Akangday tayanching bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Eh, xotin ketkazadi yurak she'rini, chetga chiqarmaydi oilang sirini. Xotin ketkazadi yurak she'rini, chetga chiqarmaydi oilang sirini. Mard odam xo'rlamas olg'an yorini, yana senga imkon bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Yana senga imkon bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Allohim bergan ne'matlaringni, qoshingda suyangan qanotlaringni, tarbiya aylagan farzandlaringni, yana senga imkon bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Yana senga imkon bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Yana.